Ağız boşluğu hazım tizimimizin birinci kısmı hisoblanadi. Stomatit deb turib, ağız boşluğunun şillik qavatini yallig'lanishligiga aytiladi. Qachon o'ziga bir qulay muhit yuzaga kelgan paytda, qulay sharoit yuzaga kelgan paytda o'rtaga chiqadi. Yallig'lanishlarga sabab bo'ladigan narsa turli mikroorganizmlar. Viruslar bo'lishi mumkin, zamburug'lar bo'lishi mumkin, bakteriyalar bo'lishi mumkin. Bugun ko'rsatuvimizda ağız boşluğunun şillik qavatini yallig'lanishligi, ya'ni stomatitlar, ularning davolari, turlari haqida qisqacha gaplashamiz. Ağız boşluğu hazm tizimimizning birinchi qismi hisoblanadi. Ağız boşluğunun ichiga albatta bundan oldingi suhbatimizda ham gaplashgan edikki, tishlar, milk, ağızning ichki şillik qavati, til ve tomoq kiradi. Mana shu birinchi qism hisoblanadi. Bu birinchi qism juda ahamiyatli. Chunki og'iz bo'shlig'ida biz uchun kerak bo'lgan o'zini mikroflorasi bor. Mana shu mikroflora agar ba'zi bir sabablarga ko'ra tashqaridan bo'ladigan mexanik ta'sirlar bo'lsin, yo bo'lmasam ba'zi bir mikroblarning tushishligi hisobiga bo'lsin, yoki organizmdagi ba'zi bir kasallıklar tufayli, yani umumi kasallıklar, sistematik umumi kasallıklar bo'ladigan bo'lsa, mana bu og'iz bo'shlig'idagi bazı bir kasallıklar yuzaga keladi. Shulardan bugün to'xtaladiganimiz stomatitlar. Stomatit deb turib, og'iz bo'shlig'ining shillik qavatini yallig'lanishligiga aytiladi. Aslida bu bolalar orasida ko'p kuzatiladi. Yosh bolalarda ko'p kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Lekin oxirgi davrlarda kattalar orasida ham anchagina ko'p uchraydigan bo'ldi. Bulardan biz turlariga qaraydigan bo'lsak, ba'zi bir turlari haqida ma'lumot beramiz. Ko'rsatuv davomida ulardan qanday qutulish yo'llarini, qanday chora-tadbirlar olish kerakligini aytib o'tamiz. Shulardan birinchi gerpetik stomatit. Gerpes virus tomonidan yuzaga kelgan kasallik hisoblanadi. Gerpes virus biz bilan, ya'ni sog'lom odamda bir 90%gacha kuzatiladi. Ya'ni 90% sog'lom odamlarda gerpes virus biz bilan birga yashaydi. Lekin u har doim ham kasallik chaqiravermaydi. Qachon o'ziga bir qulay muhit yuzaga kelgan paytda, qulay sharoit yuzaga kelgan paytda o'rtaga chiqadi. Qulay sharoit qachon yuzaga keladi? Organizmning umumiy himoya funksiyalari pasayib ketgan paytida. Bu qachon yuzaga keladi? Qattiq qo'rqish, masalan, stres bo'lgan paytda qattiq qo'rqish yoki qattiq hayajon, har ikki holatda ham organizmdagi umumiy qarshilik himoya funksiyasi pasayadi. Undan keyin sovuq qotishlik, titrashlik, sovuq qotishlik, bular natijasida organizmda immunitet pasayadi. Bu paytda mana shu uchuq deganimiz, uchuq deyilgan xalq o'rtasida gerpes virus tomonidan chaqirilgan stomatitlar yuzaga keladi. Uchuqni ikki xil holati bor. Tashqi tarafdan lablarga, lablarda og'iz atrofida chiqishligi mumkin, yoki burunning qirralarida, chegaralarida chiqishligi mumkin, yoki og'iz bo'shlig'ining ichida chiqishligi mumkin. Va buni o'ziga xos tarafi mayda pufakchalar shaklida bo'ladi. Og'iz bo'shlig'ida chiqadigan bo'lsa, mayda pufakchalar shaklida bo'ladi. Pufakchalar qisqa muddatda ichida yoriladi va yarachalar hosil bo'lib turib, juda og'riqli bo'ladi. Biron bir narsa yeydigan bo'lsak, yeyishligimizni ham to'sib qo'yadigan darajada og'riqlar bo'ladi. Ya'ni yedirmay qo'yadi insonga. Issiq suv, issiq narsa icha olmaydigan yoki nordon narsa icha olmaydigan holatga kelib qoladi. Mana bu holatlarda, demak, gerpes virus chaqirgan hisoblanadi. Mana shuni bilamizki, gerpes virus. Buni chora tadbirlarda nimalar ko'rishligi mumkin? Buni chora tadbirlarda asosan buni stomatologga murojaat qilishlik kerak. Agar yosh bolalarda bo'ladigan bo'lsa, pediatrga murojaat qilishlik kerak. Buni o'zimizcha ba'zi bir preparatlar bor, albatta, dorivor preparatlar bor. Mazlari bor, umumiy ta'sir qiladigan, immunitetni oshiradigan preparatlar bor. Buni biz o'zimizcha emas, albatta, shifokor bilan maslahatlashgan holatda qo'llanishligimiz kerak bo'ladi. Lekin uchuqni agar tashqi tarafda bo'ladigan bo'lsa, bunga bir nordon anorning suvi o'shani surtib qo'yishligimiz oddiy. Yo'q bo'lmasa bir qattiq surtib qo'yishligimiz bilan ham
Bu narsani bartaraf qilishligimiz mumkin. Kattalarda stomatitlarning sabablarini aytadigan bo'lsak, birinchi o'rinda nima keladi? Og'iz bo'shlig'ini toza tutmaslik, gigiyenasiga rioya qilmaslik. Buning uchun albatta ko'pchiligimiz rioya qilamiz, qilmaymiz emas, lekin e'tiborsiz bo'lamiz. Issiq ovqatlarni issiqligicha yeydiganlarda ham ko'proq kuzatiladi. Issiq paytida, qaynoq paytida yeydi ko'pchilik. Qaynoq choylarni ichadi. Mana bu paytda ham og'iz bo'shlig'ining shilliq qavatini ta'sirlanadi. Bu ta'sirlanishda oqibatida undan keyin o'rtaga chiqishligi mumkin. Chunki o'sha yerda bir muhit paydo bo'ladi. Biz bilan birga yashayotgan, bizga zarar bermaydigan saprofit mikroorganizmlar bor. Ularga agar qulay muhit yuzaga kelib qoladigan bo'lsa, ular kasallik chiqarishligi mumkin bo'ladi. Mexanik ta'sirlanishlik. Mexanik ta'sirlanishlikda ham xuddi shu issiq ovqatlar yeyishlik yoki ortiqcha achchiq narsa yeyishlik yo bo'lmasam tishlar qo'yilgan bo'lsa, qo'shimcha koronka qo'yilgan bo'lishi mumkin yoki bir plomba qo'yilgan bo'lishi mumkin. Davolash choralarida sifatsiz malzamalardan, sifatsiz materiallardan qo'llangan bo'lsa, yo bo'lmasam chetlari agar yaxshi ishlov berilmagan holatda qo'yilgan bo'lsa, bular ham og'iz bo'shlig'idagi shilliq qavatni ta'sirlashishligi natijasida stomatitlarga olib kelishligi mumkin bo'ladi. Undan keyin tarkibida natriy ko'p bo'lgan tish pastalari. Mana bu tish pastalarini qo'llanishligi ko'p qo'llanadigan kishilarda ham og'iz bo'shlig'ida so'lakni ajralishligi kamayadi. Og'iz bo'shlig'ida so'lak ajralishligi boshqa a'zolarimizda ham agar shilliq ajralishligi kerak bo'lgan a'zolarimizda bo'lgani kabi juda muhim o'rin tutadi. Agar og'iz bo'shlig'ida so'lak bezlari yetarlicha so'lak ajratib bermaydigan bo'lsa, gapirish jarayonlarimizga ham ta'sir qiladi. Hattoki yegan narsalarimizni ham chayna olmaymiz, chunki og'izga kelgan narsa birinchi ishlov, mexanik ishlov og'izga tushgan narsa o'sha og'iz bo'shlig'ida yuzaga keladi. Og'iz bo'shlig'iga kelgan paytda albatta birinchi so'lak bilan aralashtirishligimiz kerak bo'ladi. So'lakka aralashtirmagan holatda biz yuta olmaymiz. Oddiy mana kichkinagina dorilarni yutayotgan paytimizda qancha qiynalamiz masalan. O'zini yutib ko'ring, yuta olmaysiz. Albatta bironta suv bilan yoki biror ichimlik bilan ichishingiz kerak bo'ladi, chunki quruq bo'lganligi uchun. Shuning uchun Alloh taolo shunday qilib yaratdiki, bizda og'iz bo'shlig'imizda bir nechta so'lak bezlari bor. Bular o'z faoliyatlarini chiqarib turadi. Ana endi agar so'lak bezlari ba'zi bir sabablarga ko'ra, ba'zi bir kasalliklarga ko'ra agar kam ishlab chiqaradigan bo'lsa, og'iz bo'shlig'idagi shilliq qavatini qurishligiga oqibatida bo'ladigan bo'lsa, og'iz bo'shlig'ida yaralar hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Ana endi buning uchun nima qilishligimiz mumkin? Agar og'iz bo'shlig'ida so'lak ajralishligi kamayganligini his qiladigan bo'lsak, doim suv ichib turishligimiz kerak. Yoki biror bir ichimlikdan xoplab-xoplab, ko'p-ko'p emas, xoplab-xoplab vaqti-vaqt bilan ichib turishligimiz kerak bo'ladi. Tarkibida natriy sulfat bo'lgan pastalar so'lak bezlarining faoliyatini pasaytiradi. So'lak bezlarining faoliyati pasaygandan keyin o'z-o'zidan og'izda qurishlik yuzaga keladi va yuqorida aytganimiz og'izdagi bakteriyalarning ko'payishligiga va yoki tashqaridan kelgan bir narsani oddiy oziqa mahsulotini ham chaynayotgan paytimizda mexanik ta'sirlanishiga, mexanik jarohat ko'rishligiga sabab bo'ladi. Bu jarohatlar bo'ladigan bo'lsa, og'iz bo'shlig'idagi yallig'lanishlarga sabab bo'ladi. Shuningdek, ba'zi bir kasallar, masalan, qon bosimi bo'lgan kasallarda sidik haydovchi vositalar, preparatlar qabul qilishadi. Ular ham sidik haydovchi dorilar qancha ko'p agar bizda o'sha suyuqlikni tashqariga chiqaradigan bo'lsa, organizmdagi to'qimalar orasidagi suyuqlik shuncha kamayib boradi degani. Bu ham nima bo'ladi? So'lak bezlardan so'laklarni kam ajralishligiga sabab bo'ladi. Undan keyin masalan qandli diabet kasalligida ham nima bo'ladi? Ikkita belgisi bor asosiy belgilardan. Ko'p chanqashlik va ko'p yengil hojatga ko'p borishligi. Mana shu ikkita asosiy belgisi bo'ladi, lekin hammada 100% ko'riladi degani emas bu. Ba'zilarda hech qanday belgi bo'lmasligi mumkin, lekin shakari qondagi glyukozaning miqdori 15-20 largacha ko'tarilib ketishligi mumkin. Normasi qancha edi? 4-6 o'rtasida bo'lishligi kerak. Shu darajada baland ko'tarilib ketib qolishlik holatlari bo'ladi. Lekin odatda klinikasini aytgan paytimizda bu qanday bo'ladi qandli diabetda deydigan bo'lsak, qandli diabetda og'iz qurishligi bo'ladi. Nima hisobiga? Suvsizlanishlik hisobiga. Suvsizlanishlik nimaning hisobiga bo'lyapti? Ko'p hojatga borishligi hisobiga bo'lyapti.
Ana o'shanday holatlarda ham nima bo'ladi ekan? Og'izdagi so'lak bezlarini faoliyati kamayishligi, ya'ni ishlab chiqarishining kamayishligi natijasida og'iz quriydi. Bunda ham shunday kasallik kelib chiqishi mumkin. Lekin eng asosiy o'rinda turadigan narsa og'iz bo'shlig'idagi yallig'lanishlarga sabab bo'ladigan narsa turli mikroorganizmlar. Viruslar bo'lishi mumkin, zamburug'lar bo'lishi mumkin, bakteriyalar bo'lishi mumkin. Viruslar orqali chaqiriladigan sabablarni yuqorida aytdikki, gerpetik virus deb turibdi-ku, gerpetik stomatit dedik. Ya'ni gerpes virus tomonidan chaqirilgan stomatit. Spirtli ichimliklar ichadiganlarda, xossatan chekuvchilarda u tamaki har qanday turlarda tamaki tarkibida tamaki bo'lgan, tarkibida nikotin bo'lgan har qanday moddalarda chekuvchilarda og'iz bo'shlig'ida yaralar boshqalariga qaraganda ancha ko'p kuzatiladi. Nafaqat yaralar, hattoki rak og'iz rakida bo'ladigan raklar ham juda ko'p kuzatiladi, xossatan sigaret chekadiganlarda, sigaret chekadiganlarda va nos chekadiganlarda. Shuning uchun bulardan uzoq turishlik kerak bo'ladi. Birinchidan, bularni haromligi jihatidan oladigan bo'lsak, bularni harom deb turib uzoq turishligimiz kerak. Ikkinchidan, albatta bu sog'lig'imizga juda katta zarar beradi ekan deb turib uzoq turishligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan tashqari umumiy kasalliklarda işte yuqorida aytdik, mana gipertoniyani aytdik, qand diabetni aytdik. Undan tashqari oshqozon ichak kasalliklari. Og'iz bo'shlig'ida shunday bir narsa borki, og'iz bo'shlig'ida biron bir bizda bir bezovta qiladigan bir holat yuzaga keladigan bo'lsa, yara chiqsin, stomatit bo'lsin, meklarda qonash bo'lsin, boshqa bo'lsin, hammasi oshqozon ichak tizimimizdagi nosozlikni ko'rsatadigan belgi hisoblanadi. Masalan, inson oynaga qaragan paytda o'zini ko'radi-ku, oynaga qaraganda o'zini ko'radigan bo'lsa, og'ziga qaraganda, og'izdagi yaralar yoki qurishlar boshqa nima bo'ladigan bo'lsa, ichki a'zolarimizdan, xossatan hazm tizimimizga bog'liq bo'lgan a'zolardagi bir nosozlikni ko'rsatib beradi bizga. Stomatitning turlaridan yuqorida virusga bog'liq bo'lganligini aytdik. Undan tashqari aftos stomatitlar bor, aftos. Ya'ni aft degani yaralar, chaqalar, yara chaqalar paydo bo'lib boshlaydi o'sha og'iz bo'shlig'ida. Bu aft deganimiz yaralarda oqish qizg'ish rangda bo'ladi va atrofi chegaralangan bo'ladi. Bu ham ko'p kuzatiladi va juda og'riqli bo'ladi. Ayniqsa shu ikki chetlarda va chaynaydigan joyda tishga yaqin bo'lgan joylarda bo'ladigan bo'lsa, bizda ovqat yeyishligimizga juda ko'p xalaqit beradi. Yosh bolalarda ham ko'proq kuzatiladi. Ayniqsa emadigan bolalarda, sut emadigan bolalarda ko'p kuzatiladi, chunki sutda aslida Alloh taolo shunday yaratganki, ona sutida bakteriyalarga qarshi ham, ya'ni vosita va bakteriyaga qarshi moddalar bor. Ya'ni unda ona sutida tarkibidan bakteriya ko'paya olmaydi. Lekin ona suti og'izga tushgandan keyin, ma'lum bir vaqtda og'iz so'laklari bilan boladagi og'izdagi so'laklar bilan aralashgandan keyin qolgan qoldiqlarida o'sha xususiyat yo'qoladi. O'sha xususiyat yo'qolgandan keyin bu og'izdagi sut mahsulotlarini, o'sha sutdan qolgan qoldiqlari o'sha yerdagi mikroblarni ko'payishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun bolalarda ko'proq shu emib uxlaydigan bolalarda. Chunki emib uxlagandan keyin bolani og'izda qaysir jihatda sutning qoldiqlari qolib ketadi. Shuni hisobiga bolalarda ham mana shunday stomatit yuzaga keladi va bolalarda juda og'riqli bo'ladi. Kattalarda ham og'riqli bo'ladi. Bolalar chunki butun emish jarayonida og'izda germetik holat bilan, ya'ni butun hamma joyi yopilgan manfiy bosim ostida emganligi uchun hamma joyi ishlaydi, ya'ni og'iz bo'shlig'ini hamma qismlari ishlaganligidan bir joyda agar og'riq bo'lib turadigan bo'lsa, bola emolmaydi. Ochligidan emishga harakat qilaveradi, chinqirib yig'lavoraveradi keyin. Yana emaman deydi, biroz emadi, yana yig'lavoraveradi. Chunki o'sha joyda og'riq yuzaga kelib turgan bo'ladi. Bu og'riqlarni, demak, o'sha biz choralarni ko'rishligimiz kerak bo'ladi o'shanday holat bo'lsa. Aftostomatitlarda nima qilishligimiz mumkin? Aftostomatitlarda birinchi o'rinda dietaga rioya qilishligimiz kerak. Ya'ni og'iz bo'shlig'ini yuqorida aytdimki, hazm tizimida bo'ladigan nosozliklar hammasi og'iz bo'shlig'ida ko'rinadi deb turib. Shuning uchun biz birinchi o'rinda dietaga rioya qilishligimiz kerak. Dietaning tarkibida nimalar bo'lishligiga
nimalar bo'lmasligiga e'tibor berishligimiz kerak. Ya'ni dieta tarkibida yeyotgan ovqatlarimiz ortiqcha achchiq bo'lmasligi kerak. Ortiqcha sho'r bo'lmasligi kerak. Shirin, ortiqcha shirin bo'lmasligi kerak. Un mahsulotlari bo'lmasligi kerak. Achchiq bo'lishi kerak emaski, mana bu yaralar yaxshilanmasin, tuzalsin. Agar bularga e'tibor bermaydigan bo'lsak, bu yaralarni yanada chuqurlashishligiga va undan keyingi bosqichlarga, nekrotik holatlarga o'tib ketishligiga olib ketishligi mumkin. Undan tashqari bor kislotasi bilan, agar uyda bor o'zingizda bo'ladigan bo'lsa, bor kislotasi bilan moychechak yog'i. Moychechakni eritmas. Ikkalasi aralashtirilib turib, ishlatiladi. Bunda 4 gram atrofida bor kislotasi olinadigan bo'lsa, 1 choy qoshig'i atrofida moychechak eritmasi olinadi va 300 ml suvga eritib, ya'ni 1 stakandan sal ko'proq bo'lgan yoki katta stakanlar bo'ladigan bo'lsa, o'shanga aralashtirgan holatda o'shan bilan chayqashdik. Og'izni chayishdik. Bir necha marta takrorlashlik mumkin buni. Xo'p, undan tashqari furatsilin. Ya'ni furatsilin antiseptik vosita bo'lganligi uchun o'sha yerdagi bizning og'iz bo'shlig'imizdagi mikroblarni tozalovchi xususiyati bo'ladi va shuningdek milklarni tiklanishligiga ham yordam beradi. Og'iz bo'shlig'idagi shilliq qavat tiklanishiga yordam beradi. Furatsilinni furatsilin oladigan bo'lsak, bitta tabletkasini 1 stakan suvda eritib turib, o'shan bilan og'iz bo'shlig'imizni chayishligimiz mumkin. Og'iz bo'shlig'ini chayganimizda yuqorida ham aytdik, bundan oldingi suhbatlarimizda ham aytdikki, og'iz bo'shlig'ida suvni olgandan keyin to'liq aylantirishlik kerak. Og'iz bo'shlig'ida faqat olib chiqarib tashlashlik emas, og'iz bo'shlig'iga suv olgandan keyin og'iz yopilgan holatda aylantirishligimiz kerak suvni butun og'iz bo'ylab va ushlab turishligimiz kerak. Og'iz to'ldirgan holatda ushlab turib, keyin chiqarib tashlashligimiz kerak bo'ladi. Ana o'shanda foydasi bo'ladi. Yo'qsa og'ziga olib turib chiqarib, og'ziga olib chiqarib tashlashlik bilan ko'p foyda olmaymiz. Undan tashqari, og'izni o'sha yallig'langan joyiga, o'sha yara bo'lgan joyiga ablipixiya moyi bilan bir anovni olib turib, bir paxtaga shimdirgan holatda o'sha yerda artishligimiz mumkin. Bolalarda hattoki o'sha qo'lga bolalarda biladigan kishi bo'ladigan bo'lsa, onalar ko'pincha shu kichik bitta ko'rsatkich barmog'iga steril bo'lgan bintni yo bo'lmasam steril bo'lgan bir shu bog'lamni olib turib, dokani o'rab turib, o'shan bilan ablipixiya moyi bilan artsa bo'ladi. Bu ham og'riqni qoldiradi, o'shani yaxshilashligini ta'minlaydi. Ya'ni qo'rqish kerak emas, o'shani o'sha joyda o'sha ustiga qoplangan karash bo'ladigan bo'lsa, karashni atrofi oqarib qolgan bo'lsa, oqarishni o'shani ustini yaxshilab artishlik kerak bo'ladi. Xo'p, undan tashqari stomatologlar tinchlantiruvchi narsalarni ham taklif qilishadi. Tinchlantiruvchi narsalar tabiiy narsalardan, masalan, pustirnik. O'zbekchasiga nima deymiz? Arslon quyruqi. Arslon quyruq eritmasi, yo bo'lmasam yalpizni eritmasi, mana bular bilan, demak, mana bularni foydalan damlamalarni, shularning damlamalarini foydalanishligimiz mumkin bo'ladi. Agar biz yuqorida aytganimiz chora tadbirlar bilan, agar aftostomatit deganimiz, ya'ni boyagindek mayda donacha bo'lib turib, fufakchalar bo'lib turib, keyin yorilgan gerpetik virus emas. Og'zimizda yara sifatida bo'lgan, qizarib qolgan va atrofi ko'pincha oqish karashga o'xshab turib qoplangan, ko'rsak oynada ko'rsak ko'rinadigan shundaqalar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa yaralar bo'ladigan bo'lsa, buni aftostomatit deymiz. Va hozir aytgan chora tadbirlarimiz agar 2 haftada foyda bermaydigan bo'lsa, bu undan keyinga o'tib ketishligi mumkin, yanada og'irroq holatda. Bundan nekrotik, ya'ni o'sha atrofidagi ko'p to'qimani o'rishligiga olib keladigan stomatitga olib keladi. Bunda albatta shifokor mutaxassisga murojaat qilishligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan tashqari stomatitning yana bir turi kandidoz stomatit. Mikroblarni kandida oilasi, zamburug'larni bir oilasi hisoblanadi. Zamburug'larga kiradi. Bu aslida zamburug'lar organizmda bor, insonda organizmda zamburug'lar bor. Lekin har doim ham kasallik chiqaravermaydi. Yuqorida aytganimiz gerpes virusiga o'xshab. Bular kandidalar xossatan nafaqat kandida, zamburug'ning insonda kasallik chiqarishligi mumkin bo'lgan patogen shtamplarini ham kasallik chaqirishligi uchun organizmning umumiy himoya funksiyasi tushgan bo'lishligi kerak. Bunga organizmning umumiy himoya funksiyasi tushishligiga sabab bo'ladigan ba'zi bir kasalliklar bor. Bu kasalliklarning boshida qandli diabet keladi.
qanti diabet kasalliklari keladi. Bunda organizmdagi immunitet tushishligi kuzatiladi. Immun yetishmovchilik holatlari bo'ladi. Yoki bo'lmasam gormon bilan davolanuvchilar. Masalan, sistematik kasalliklar bor. Reumatoid artrit degan, poliartritlar, yo bo'lmasam qizil valchanka degan, ya'ni shunga o'xshagan bir qancha kasalliklar borki, majbur bugungi kunda qat'iy, ya'ni uzul kesil davosi bo'lmaganligi uchun gormonlar bilan boyagi kasallikni ma'lum bir darajada bostirib turiladi. Simptomlari yo'qotib turiladi. O'shanday gormonlar bilan davolanib yuradigan odamlarda ham doim immunitet maqsadi pasayib ketadi. Undan tashqari yana bitta holat. Bu holatga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Xossatan bizda masalan dorixonalarga borib turib xohlagan dorini olishingiz mumkin. Ma'lum bir dorilar narkotik og'riq qoldiruvchi dorilar, shunga o'xshagan dorilar ba'zilari sotilmaydi, berilmaydi. Undan tashqari bo'lgan juda ko'p dorilar va boshida og'riq qoldiruvchi dorilardan tashqari antibiotiklar. Antibiotiklar shunday berilaveradi. Retseptsiz beriladi. Bu narsaga qandaydir bir chegara qo'yishli kerak. Chunki insonlar antibiotikda bo'lgan bo'lmagan narsaga qo'llanadi, kerak bo'lmagan o'rinda qo'llanadi va muddatini noto'g'ri qo'llanadi. Uzun muddat agar uzun muddat deganim o'rtacha 5 kun, 7 kundan ortiq antibiotik ichilmaydi aslida. Agar bundan ortiq yaxshi bo'lmayapti deb turib bitta antibiotik olsa, yaxshi bo'lmasa 5 kun 6 kunlik o'zi anosi ichidagi 14 tarix chiqadigan bo'lsa, tabletkalarini qo'llanadigan bo'lsa, bitgandan keyin bu ta'sir qilmadi deb turib boshqa guruhga antibiotik oladi. Borsa dorixonadagi dori sotuvchi boshqa bir dori taklif qiladi, u ham antibiotik. Mana shunday tarzda uzun muddat agar 7 kundan ortiq qo'llanish davomida insondagi immunitet o'zini himoya funksiyasi shunday tushib ketib qoladi. Mana shuning tushishligi natijasida organizmdagi aslida kasallik chaqirmay turgan zamburug'lar yoki viruslar insonda kasalliklarni o'rtaga chiqaradi. Mana shulardan bittasi demak nima ekan? Og'iz bo'shlig'ida kuzatiladigan kandidoz stomatit. Buni o'ziga xos tarafi boshqa stomatitlardan o'ziga xos tarafi qanday? Og'izda yara bo'ladi. Og'izda yara bo'ladi, lekin og'izdagi yaradan tashqari ustini oq qarash qoplagan bo'ladi. Yaraning ustini oq qarash qoplagan bo'ladi. Kandidoz stomatitni boshqa stomatitlardan ajratib turadigan asosiy belgisi yaradan tashqari yaraning ustida oq qarash qoplangan bo'ladi. Qo'l bilan ko'chirsa biroz qiyinchilik bilan lekin ko'chadi. Qo'l bilan tirnoq bilan ko'chiradigan bo'lsa ko'chadi, lekin tagida bo'ladigan bo'lsa qizargan yara joyi qoladi. Mana shu belgisi kandida zamburug'i chaqirgan stomatit ekanligini bilishimiz mumkin shundan. Kandida stomatitini davolashda uy sharoitida davolaydigan bo'lsak, nimalarga e'tibor berishimiz kerak aslida? Agar shunday holat bizda kuzatilayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda yeyotgan narsalarimizga e'tibor berishimiz kerak. Ba'zi bir mahsulotlardan uzoq turishimiz kerak. Shulardan birinchi o'rinda sut mahsulotlari. Chunki sut mahsulotlari zamburug'larni o'sish uchun, o'sib ko'payishligi uchun oziqa muhiti hisoblanadi. Shuning uchun ulardan uzoq turishimiz kerak. Shuningdek, sut mahsulotlaridan tashqari shirinliklar va un mahsulotlari. Bularda hammasi sut mahsulotlari, shirinliklar, ya'ni shakar tarkibida bo'lgan moddalar, narsalar va un mahsulotlari zamburug'larni ko'payishligiga yanada avj olib turib, rivojlanishiga yordam beradigan narsa bo'lganligi uchun bulardan uzoq turishligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyin biz har ovqatlangandan keyin ichimlik sodasidan og'zimizni, ya'ni eritmasini, ichimlik sodasi deganimda ichimlik sodasidan tayyorlangan bir eritma bilan har ovqatlangandan keyin og'zimizni chayishligimiz kerak. Mana shu ham juda yaxshi foyda beradi. Undan tashqari zamburug'larga qarshi umumiy va mahalliy vositalar bor. Bularni o'zimizcha qo'llana olmaymiz. Buni albatta stomatologga borib turib maslahatlashib, agar bolalarda bo'ladigan bo'lsa pediatrga borib turib maslahatlashib, bolalarni ham stomatologga borishimiz mumkin, bolalar stomatologiga borib turib maslahatlashib, ular tavsiya qilgan zamburug'ga qarshi umumiy yoki mahalliy
umumi deganimizda tabletkalar ko'rinishida, mahalliy deganimizda mazlar ko'rinishida dorilar tavsiya qilishligimiz mumkin, o'shalarni qo'llanishimiz kerak bo'ladi. Yana bitta turi bor, kataral. Kataral deganimiz faqatgina qizarishlik bilan yuzaga kechadigan, yuzaga keladigan stomatitlar. Kataral stomatitlarda ham yuqorida aytganimiz o'sha soda bilan chayib turishlik, chayni soda bilan eritmasi bilan ko'pincha 1%lik 1%lik chayni sodasini eritmasini tayyorlab turib, o'shandan chayib turishligimiz juda yaxshi foyda beradi. Yallig'langan joyni asal bilan artishligimiz mumkin. Asal bilan yoki yuqorida aytganimizdek ablipih yamoyi bilan artishligimiz mumkin. Paxtaga shimdirgan holatda yo bo'lmasam dokaga yo bo'lmasam bintni qo'limizga o'ragan holatda shimdirib, o'sha yerda artishligimiz o'sha yerdagi og'riqlarni kamaytiradi va tezroq tuzalishiga yordam beradi. Shuningdek, achiq tosh kukuni ham o'sha yerda yallig'lanish jarayonlarini kamaytiradi va infeksiyani yo'qotishligiga sabab bo'ladi. Achiq tosh kukunni o'sha joyga surtishligimiz ham yaxshi foyda beradi. Undan keyingi bir holat, bir yaxshi bir chora tadbirlardan bittasi xom kartoshka. Bilganimiz kartoshka. Xom holatda olamiz, qirg'ichdan o'tkaziladi. Qirg'ichdan o'tkazilgandan keyin ozroq tuz sepiladi va o'sha qirg'ichdan o'tilgan va ozgina tuz sepilgan holatdagi kartoshkani og'rigan joy yarani ustiga qo'yib turib, o'sha yerga ushlab turishlik. O'sha yerga qo'yib qo'yishlik bilan o'sha yerdagi og'riqlarni oldini oladi, og'riqlarni kamaytiradi va yaxshi bo'lishini ta'minlaydi. Undan keyin sabzi suvi. Sabzi suvini biz oldin qachon qaysi suhbatimizda gapirgandik? Burun bitishligi haqida gapirganimizda shilliq qavatiga juda foydali ekanligini aytib o'tgandik. Sabzi suvi tarkibida A vitamini bo'lganligi uchun shilliq qavatlarni oziqlanishligini va o'shalar tiklanishligiga, regeneratsiyasiga juda katta foyda beradi. Sabzi suvini qirg'ichdan o'tkazib turib, sizdirib sabzi suvini olamiz, marlida sizdirib yoki sizdirgich bilan sizdirib olib turib, birga bir nisbatda suv bilan aralashtiramiz. Oddiy suv bilan. Albatta, iloji boricha qaynab turib, iliq holatga kelgan suv ishlatsak yaxshi bo'ladi. O'shan bilan birga bir nisbatda aralashtiramizda har kuni 3 mahal og'izlarimizni shu suv bilan chayamiz. Mana bu ham juda yaxshi effektini beradi. Kunjut moyini ham o'sha moy bilan og'izni chayishlik. Bunda bir haftada bir marta chayishlik ham o'sha og'iz bo'shlig'ida yallig'lanishlarni, mikroblarni og'iz bo'shda yallig'lanishda oldini oladi va mikroblarni o'ldiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Qolaversa milk kasalliklariga ham foyda bo'ladi. Ta'kidlab o'tamiz yana biz uy sharoitida qilishligimiz mumkin bo'lgan ba'zi bir chora-tadbirlarni aytyapmiz. Lekin o'zingizda jarayon kuchayib borayotganligini his qiladigan bo'lsangiz, siz qo'llayotgan chora-tadbirlar agar foydasini ko'rmayotgan bo'lsangiz yoki foydasini oz deb bilayotgan bo'lsangiz, albatta mutaxassis shifokorga borib, kerakli davoni olishingiz kerak bo'ladi. Alloh taolo barcha bemorlarimizga shifoi komil bersin. Keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling. Jinsiy quvvatingiz pasaygan deb o'ylayapsizmi? Do'stlar, asabingizni asring. Chunki miyaga qon quyilishining asosiy sababi mana bu ko'rib turganingiz o'pka bilan jigarni tabiiy holati. Ichuvchilar, chekuvchilarda qanday holatga o'zgarishini bilasizmi? Bolalarimizda uchraydigan oyoq qishiqligining asosiy omillari nimalardan iborat? Xalq orasida ko'p uchraydigan va keng tarqalgan kasalliklarni davolash va oldini olish haqida tibbiy maslahatlar berib boramiz. Registon kanalini kuzatib boring.